O'zbekiston iqtisodiy hamkorlik tashkilotiga qo'shilishi, ya'ni a'zolikka kirishi tuzilma faoliyatiga katta ta'sir ko'rsatdi. O'zbekiston yon atrofdagi davlatlar va mintaqa rivojida muhim o'rin tutadi. Fors va Ummon ko'rfazi dengiz yo'llariga chiqish imkoniyatini kengaytiradi. Yilda O'zbekistonni iqtisodiy hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar bilan umumiy tashqi savdo aylanmasi hajmi 12.4 milliard AQSh dollarini tashkil etdi. Xabaringiz bor, o'tgan haftada mamlakatimizda yana bir yirik xalqaro tadbir, iqtisodiy hamkorlik tashkilotining 16-chi sammiti bo'lib o'tdi. Anjuman yakunida imzolangan hujjatlar O'zbekistonning mazkur tuzilmaga a'zoligi ahamiyati xususida Toshkent Moliya instituti kafedra mudiri, iqtisodiyot fanlari doktori professor Jasurbek Otaniyozov bilan suhbatlashdik. Aytingchi, O'zbekistonning iqtisodiy hamkorlik tashkilotiga a'zoligi mamlakatimiz uchun qanday samarali natijalar beradi? Dastlab iqtisodiy hamkorlik tashkilotini yuzaga kelishi xususida qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman. Ushbu tashkilot Eron, Pokiston va Turkiya davlatlari tomonidan 1964-yilda mintaqaviy hamkorlikni rivojlantirish nomi bilan tuzilgan tashkilot sifatida qayd etildi. Lekin ichki mintaqaviy savdo susayib ketishi oqibatida biroz muddat o'tgandan keyin bu tashkilot, ya'ni 1985-yilda iqtisodiy hamkorlik tashkiloti sifatida qaytadan tashkil etildi. Uning maqsadi Janubiy Osiyo, Markaziy Osiyo va Yaqin Sharq mamlakatlari o'rtasidagi savdo va investitsiyaviy hamkorlikni kengaytirishga qaratilgan iqtisodiy hamkorlik tashkiloti, Birlashgan Millatlar tashkiloti va Islom hamkorlik tashkilotida kuzatuvchi maqomiga ega. Tashkilotda asosiy maqsadlari savdo-iqtisodiy aloqalarni kengaytirish, har bir a'zo mamlakatda aholi turmush farovonligini yaxshilash hamda iqtisodiy o'sishni ta'minlashga qaratilgan. Shuningdek, a'zo mamlakatlarni madaniy aloqalarni, gumanitar aloqalarni yuksaltirish ham tashkilotda asosiy maqsadlar qatoriga kiradi. 1992-yilda ushbu tashkilotga Markaziy Osiyoning 5 mamlakati, jumladan O'zbekiston ham a'zolikka qabul qilindi. Shu bilan birga Ozarbayjon va Afg'oniston davlatlari ham a'zolikka kirgan. Hozirgi kunda, shu kecha kunduzda tashkilotga 10 davlat a'zolikka qabul qilingan. O'zbekistonning iqtisodiy hamkorlik tashkilotiga qo'shilishi, ya'ni a'zolikka kirishi tuzilma faoliyatiga katta ta'sir ko'rsatdi. Chunki Markaziy Osiyo markazida joylashgan O'zbekiston yon atrofdagi davlatlar va mintaqa rivojida muhim o'rin tutadi. O'zbekiston a'zolikka, ya'ni tashkilot faoliyatiga a'zolikka qabul qilingandan keyin tashkilot faoliyatida ko'plab, ya'ni iqtisodiy, ijtimoiy, gumanitar sohalarda ko'plab, ya'ni munosabatlarda jadallashuv kuzatildi. Bu o'zaro manfaatli savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy aloqalarni kengaytirish, jahon bozorida raqobatbardoshlikni oshirish, xorijiy sheriklar bilan sanoat kooperatsiyasini mustahkamlash hamda mintaqada transport yo'laklarini rivojlantirish orqali, ya'ni ulardan samarali foydalanish orqali O'zbekiston va xorijiy sheriklar o'rtasidagi xalqaro hamkorlikka yangi yo'nalishlarini ochib berdi. Iqtisodiy hamkorlik tashkilotining maydoni 7 million kvadrat kilometrni tashkil etuvchi va qariyb 500 million aholiga ega bo'lgan iqtisodiy jihatdan kuchli salohiyatga ega bo'lgan tashkilot hisoblanadi. Hozirgi global iqtisodiy o'zgarishlar hamda jahon bozorlaridagi konjunkturaviy tebranishlar sharoitida mamlakatlarning o'zaro iqtisodiy integratsiyalashuvini kuchaytirishga qaratilgan tendensiyalar namoyon bo'lyapti. Bunda mintaqaviy jihatdan bir-biriga yaqin bo'lgan mamlakatlarning o'zaro integratsiyalashuvini tashkil etilishi, uni kuchaytirilishi yuqori samara beradi. Chunki xalqaro iqtisodiy integratsiyani asosiy shart-sharoitlaridan biri mintaqaviy jihatdan bir-biriga yaqin bo'lgan mamlakatlarni o'rtasida tuzilgan integratsion birlashmalar yoki integratsiyalashuv yuqori iqtisodiy samaradorlikka erishilishi qayd etiladi. Shu jihatdan iqtisodiy hamkorlik tashkiloti Markaziy Osiyo davlatlari, ya'ni shu jumladan O'zbekiston uchun O'rta Yer dengizi, Fors va Ummon ko'rfazi dengizi yo'llariga chiqish imkoniyatini kengaytiradi. Bu orqali o'zaro savdo, investitsiya aloqalari yanada mustahkamlanadi. Endi iqtisodiy hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar o'rtasidagi savdo aloqalari xususida to'xtalib o'tadigan bo'lsak,
o'zi iqtisodiy hamkorlik tashkilotiga a'zo mamlakatlar haqiqatdan yuqori salohiyatga ega. Ushbu davlatlarning yalpi ichki mahsuloti 2022-yilda 2 trillion dollarni tashkil qildi. İqtisodiy hamkorlik tashkiloti ekspertlarining fikriga ko'ra 2017-yildan O'zbekiston Respublikasining ushbu tashkilot doirasidagi faollashuvi, ya'ni ko'plab tashabbuslarni e'tirof etilishi, ko'plab takliflarni bildirilishi iqtisodiy hamkorlik tashkiloti faoliyatini jadallashishiga zamin yaratdi. Bu jarayonda davlatimiz rahbari tomonidan o'sha tashqi siyosatni va iqtisodiy diplomatiyani yuritilishi, undagi bildirilgan yuksak, ya'ni qiziqish bilan qabul qilingan tashabbuslar iqtisodiy hamkorlik tashkilotini keskin faollashuvida muhim rol o'ynadi. 2022-yilda O'zbekistonni iqtisodiy hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar bilan umumiy tashqi savdo aylanmasi hajmi 12.4 milliard AQSh dollarini tashkil etdi. Bu 2017-yildagi ko'rsatkichga nisbatan 2 barobar yuqoriroq hisoblanadi. O'zbekiston tashqi savdosida iqtisodiy hamkorlik tashkilotining ulushi 24.7%. Ya'ni jami tovar aylanmasini 1/4 qismini tashkil etadi. O'tgan yili umumiy eksportni 1/3, ya'ni 30% iqtisodiy hamkorlik tashkilotiga a'zo mamlakatlar hissasiga to'g'ri keldi. Endi joriy yilni 9 oylik yakunlariga nazar tashlaydigan bo'lsak, ya'ni amaliy raqamlarda O'zbekiston Respublikasining iqtisodiy hamkorlik tashkilot davlatlari bilan tovar aylanmasi 9.2 milliard AQSh dollarini tashkil etdi. A'zo mamlakatlarning O'zbekiston Respublikasining umumiy tovar aylanmasidagi ulushi 20.5% tashkil etdi. Bunda eksportni miqdori 4.2 milliard dollar, import esa 5 milliarddan oshiqroqni tashkil etdi. Umuman aytadigan bo'lsak, hozir kunda O'zbekistonni tovar aylanmasini 1/4 qismi, eksportni 1/3 qismi aynan iqtisodiy hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar hissasiga to'g'ri keladi. Bunda, ya'ni savdo aylanma hajmida Qozog'iston, Turkiya, Qirg'iziston davlatlarini ulushi yuqoriroq tashkil etmoqda. O'tgan haftada mamlakatimizda yana bir yirik tadbir, ya'ni iqtisodiy hamkorlik tashkilotining 16-chi sammiti bo'lib o'tdi. 2023-yilda O'zbekiston Respublikasi ilk bor tashkilot sammitiga mezbonlik qilmoqda. Davlatimiz rahbari raisligida o'tgan sammitda tashkilot doirasidagi o'zaro manfaatli savdo-iqtisodiy hamkorlikni rivojlantirish borasida bir qator tashabbuslar bildirildi. Jumladan O'zbekiston tashkilotni asosiy hujjati, ya'ni istiqbollar 2025 ijrosini sarhisob qilish, istiqboldagi ustuvor yo'nalishlarni belgilash to'g'risida, ya'ni iqtisodiy hamkorlikki strategik maqsadlari 2035 konseptual hujjatini ishlab chiqish taklifini bildirdi va ushbu hujjatda asosiy yo'nalishlar davlatimiz rahbari tomonidan aniq ko'rsatib o'tildi. Bu, ya'ni 7 ta yo'nalishda asosiy tashabbuslar ta'kidlab o'tildi. Iqtisodiy hamkorlik tashkilotining 16-chi sammiti oldidan o'tkazilgan biznes forumida ham bevosita ko'plab ijobiy natijalarga erishildi. Forumda Ozarbayjon, Eron, Qozog'iston, Qirg'iziston, Pokiston, Tojikiston, Turkmaniston va Turkiyadan 300dan ortiq biznes vakillari, shuningdek mamlakatimizdan ham 300dan ortiq vakillar ishtirok etdi. Iqtisodiy hamkorlik tashkiloti doirasida savdo-iqtisodiy aloqalarni, ya'ni hamkorlikki holati, shuningdek uni kengaytirish istiqbollari va faollashtirish masalalari muhokama qilindi. Jumladan Turkiya yirik investitsion hamkor davlatlardan hisoblanadi mamlakatimiz bilan. Oxirgi yillarda 3.5 milliard AQSh dollaridan ortiq investitsiya jalb etildi. Biznes forumi davomida a'zo davlatlar tadbirkorlarini yurtimiz ishbilarmonlari bilan hamkorlik qilishini, ya'ni ishtiroki kuchli ekanligi namoyon bo'ldi. Ular munosabatlarni yanada faollashtirish, uni mustahkamlashga qaratilgan loyihalarni birgalikda ro'yobga chiqarish, uni amalga oshirish niyatida biznes hamkorlarining forumini yakunida 1.5 milliard dollarlik shartnomalar imzolandi. Hozirgi kunda O'zbekistonda, agar aytadigan bo'lsak, iqtisodiy hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar kapitali bilan 4000dan ortiq korxonalar faoliyat ko'rsatib kelyapti. Hozirgi kunda tashkilotga a'zo davlatlar bilan O'zbekiston o'rtasida savdo va investitsiyaviy, transport va kommunikatsiyalar, energetika, atrof muhit muhofazasi, qishloq xo'jaligi, sog'liq saqlash va ta'lim
tizimini rivojlantirishga qaratilgan bevosita bir qator loyihalar amalga oshirilyapti. O'zbekiston iqtisodiy hamkorlik tashkiloti sammitida muntazam ravishda ishtirok etib keladi. Xususan yaqin yillarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 2021-yilda ushbu tashkilotning 15-chi sammit yakunlari bo'yicha O'zbekiston tomonidan bu sammitda bir qator tashabbuslar ilgari surilgan edi. Ya'ni jami 8 ta dolzarb taklif va tashabbus ilgari surilib, ular boshqalar tomonidan, ya'ni boshqa ishtirokchi davlatlar, ya'ni azod davlatlar tomonidan to'liq qo'llab-quvvatlanganligi alohida e'tiborga loyiq. Hozir kunga qadar ushbu tashabbuslardan 5 tasi to'liq bajarilgan bo'lsa, 3 tasi bo'yicha amaliy choralar ko'rilyapti. O'zbekiston o'z raisligi davrida turizm sohasiga ham alohida e'tibor qaratildi, ya'ni hamkorlikni rivojlantirishga. 2022-yilda iqtisodiy hamkorlik tashkiloti turizm vazirlarining 4-chi yig'ilishi O'zbekiston tomonidan samarali tashkil etildi. Bundan tashqari 2022-yilda Ozarbayjon, Eron, Pokiston, Tojikiston, Turkiya, Turkmaniston va O'zbekistondan 242 turoperator va sayyohlik agentliklarini birlashtirilgan iqtisodiy hamkorlik tashkiloti turoperatorlari tarmog'i tashkil etildi. Bu bevosita mamlakatimizni iqtisodiy hamkorlik tashkiloti bilan aloqalarni rivojlantirishga, iqtisodiy hamda turizm jihatdan ham barcha ishtirokchi davlatlarni salohiyatini ro'yobga chiqarishga imkoniyat yaratdi. Bu tashkilotga a'zo mamlakatlar O'zbekistonning yaqin qo'shnilari bilan ko'p tomonlama diplomatiya platformasidan foydalangan holda O'zbekistonni va boshqa mamlakatlar o'rtasidagi savdo transport yo'nalishida, ya'ni o'zlarini tashabbuslarini ilgari surish, shu orqali iqtisodiy manfaatlarni ta'minlashga erishish mumkin. Iqtisodiy hamkorlik tashkilotini 16-chi sammiti hamkorlikdagi iqtisodiy barqarorlik va taraqqiyot sari shiori ostida o'tkazildi. Unda mamlakatimiz uchun mazkur xalqaro tuzilma doirasida sheriklar bilan savdo iqtisodiy sarmoyaviy aloqalarni kengaytirish, jahon bozordagi raqobatbardoshlikni oshirish, shuningdek tashkilotga a'zo mamlakatlarni jahon bozoriga chiqish imkoniyatlarini kengaytirish, sanoat kooperatsiyasini chuqurlashtirish va transport yo'laklaridan samarali foydalanish yo'lidagi hamkorlikni kengaytirishga zamin yaratildi. Bu bevosita mamlakatimizda qo'shma korxonalarni tashkil etish, yangi ish o'rinlarini yaratish, sanoatda yuqori texnologiyalarni jalb etish, ya'ni sanoat ishlab chiqarishga yuqori zamonaviy texnologiyalarni jalb etish. Shuningdek, atrof muhit muhofazasidagi salohiyatdan bevosita hamkorlik aloqalaridan kengroq foydalanish hamda sog'liq saqlash va ta'lim tizimi, ya'ni ijtimoiy sohalarni asosiy hisoblangan sog'liq saqlash va ta'lim tizimida ham o'zaro hamkorlikni rivojlantirishga xizmat qiladi. Tashkilot doirasida bevosita yuqorida ham qayd etdik, bu juda katta bozor. Qolaversa, uni hududi mineral xomashyo, tabiiy resurslarga boy hisoblanadi. Ularni zaxirasini inobatga oladigan bo'lsak, bu borada hamkor davlatlarni ulkan istiqbolga ega. Endi 2024-yilda ushbu tashkilotga Eron Islom Respublikasi bevosita rahbarlik qiladi va bunda istiqbolda ya'ni iqtisoddagi savdoni yengillashtirish va iqtisodiy hamkorlikni rivojlantirish shiori ostida bo'ladi. Ishonamizki, bu ya'ni kelgusidagi hamkorlik aloqalari bevosita O'zbekistonga, shuning iqtisodiy hamkorlik tashkilotiga a'zo bo'lgan mamlakatlarga ko'plab imkoniyatlarni taqdim etadi.